Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı görürsünüz. Qarşımız mən Abdullah Yalğın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 8-ci oktyabr, yüksənbə. Hər yüksənbə günü atdığanda bir həftə cəryanında məlyüətimiz Şərq Türküstanla əlaqədar olsun və ya ki dünya kön tərtibindəki ən mühüm xəbərləri qısa analiz qan şəklində huzurunuza sunub gəlirik. Qındağda bu həftədəki ən mühüm xəbərlərimizdən mövzusuğa keçirik. İstanbul'da 74 yıllık Çin işgaliyetine karşı namayış ötküzüldü. Harqa ist devletlərdəki uğururlar 74 yıllık işgaliyetə qarşı namayış ötküzdü. Amerika Palata əzası Ukrayinanı qollumasaq Tayvan qoldan ketidi. Şimsiylik parlamenti əzası Qashqardıki sirrlərni aşkar etdi. Amerika zəhr atkacçılığinkigə çətinlən Xitay şirkətlərini cəzaladı. va hindiston xitoyning tashviqot o'rganiga tuyuqsiz zarba berdi shunda avstraliya radiosi sharq turkistonnin nvatioshkordi xitoy suv osti paroxodidiki 55 bash harbiy xodimning o'lganligi ilgari surildi shundaqla dokladni yani, xitoy tor erkinligkini cheklashda dunyo bo'yicha oldingi o'rinda turgan

vatanimiz sharq turkistonda ishhal qilganlini 74 to'rt yillik bilan albatta dunyonin har qaysi joylarida o'tkazildi va u kuni istanbulda nioyat qattiq yomg'ir yoqqan bo'lishiga qarmay xalqimiz o'ziniki e, bu tajovuzchilarga qarshi ir qiyqirg'inchilikqa qarshi maydonini isbotlash e, uchun istanbuldagi xitoy konsulixonasi oldida e, yosh qayera chong kichik hammadan bu yorda namoyish o'tkazdi sharq turkiston xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligining o'rinlashtirilishda o'tkazildi istiqlol ikki davlat marshidan keyin e, tashkilotlar birligining raisi og'uzxon ul e, so'z qilib bayonot e'lon qilib e, xitoy itijoozchilarda bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yildan boshlab vatanimiz sharq turkistonda e, ir qiyqirg'inchilik bosibturish xilma xil nomdagi bosibtirishni bir minutdan to'xtatmay davomlashtiryotqanli sharq e, turkiston xalqini birdan bir e, umumiy xalqning irodasining bu zulmdan qutulish e, xalq boshidan kechirgan bu ishg'oliyatdan qutulib haqiqiy erkinlik bilan yashash uchun mustaqillikdan boshqa yo'lning mumkin emasligi e, xalq ham bu yorda müstakillik bulan iradesine bildirir çünkü bu meydanda dışkileri bildirdi. Ee, şunlukla, e, onun dakla, e, bunun kendin nama işte ne? Türkistan, ha hidayetullah o kadar pendem bir adi ne? Türkiye parlamentine şart Türkistan'a zemin dışkileri kendine itiraf kılış ne? İtiraf çağırdı yani. Bunu ilan kılış gerek. Bunu itiraf kılış gerek. shuna qilib beesharq turkistonga vakili xitoyni sharq turkistonda ijro qilayotgan jinoiy qilmishlarni takushirishga chaqirdi arqadin xalqaro turkistonliklar jamiyati raisi burxan kounjoai so'z qildi u so'zda turkiyadaki ba'zi shaharlarniki biz qabrimizda o'bad xitoy bilan xitoyna ma'lum shaharlar <laughs> bilan do'stlik munosabat o'rnganbir <laughs> <laughs> dunyoda <laughs> bu do'stlik munosabat o'rnatgan shaharlarni buni amaldan qoldirishga chaqiriq qildi va bdtni ham chaqiriq qildi orqadan lager shoitimiz gulbahor yerda lagerda o'zi boshidan kechirgan pojialani so'zlab o'tdi va xitoyniki bo'libmi lagerga kirgan vaqtida turkiyaga boranlai har qanday bir uyg'urni terrorchi deb qarayli buni turkiya nima uchun bordin deb shun turkiya hukumati nomi buyedigi uyg'urlarga sharq turkiston maslisiga igi chiqishiha ko'pha kuchli shaklda igi chiqishi kerakligini bildirdi arqidan buyuk turkistonlar jamiyati raisi ilyas aqa so'z qilib sharq turkiston sharq turkistаn xitаy tajovuz qiлgаnda kein qozoqlarnin o'zi qozoq chunki qozoqlaрдың а малlарын тalaп qiлғанi xitайlarniki qаzoq xalqinin xitoyga qarshi kurash qilish yo'lini tanlagan e, bir qism qozoqlarniki hijrat qilganligini bildirdi oxirida xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligining tashqi ishlar va masulma raisi shunaaa sharq turkiston inson huquqlarini ko'ish jamiatini raisi nurmuhammad turkiston aandeb inglizcha e, bayonot e'lon qildi va yuqorida sudlangan e, butun mazmunlarni inglizcha shaklda e, dunyoga chaqiriq e'lon qilib bu e, bütün dünyanın içinde Türk İslam dünyasını Şarkı Türkistan'a işgal edilen bir devlet hikayelerini itiraf kılışka çağırdı. Ve Şarkı Türkistan halkının bu bayrağını Şarkı Türkistan'a tiklimi geçe bu küreşinin hiçbir zaman tohtap kalmaydı kalıqını, e, Hıhtay'ı mängü takip gitmeydi Hoş, yeni bir haberimizde gelsek. <coughs> Ve albatta turkiyada e, bu kang ko'lamlik namoyish bo'lganda har qaysi davlatlardami xalqimiz shu davlatlardagi e, xitoy konsulalarni oldida faoliyat o'tkazib e, namoyish o'tkazdi bu yetmish to'rt yillik ishg'oliyatga qarshi xitoy kommunist rejimining e, birinchi oktyabr masalan gollandiya e, avstraliya shvetsiya yaponiya va amerika qatorli davlatlardagi uyg'urlar e, bu e, Kılma kıl akbarat ilan kılış yığını hem namayışı ötküzdü. Mesela Avustralya'dan başlasak Adelaide ve Keynesland. iki şehirde e, bu yerde e, ötküzülgen namayış. bu Avustralya, mesela bu Adelaide şehirdeki <coughs> Avustralya Şarkı Türkistan cemiyeti oralaştırılan e, Keynesland şehirdekini şu şehirdeki Uygur cemiyeti teşkilatı. bu yerda faoliyat o'tkazilgan gollandiyadagi namoyish bo'lsa yevropa sharquan marif jamiyati tarafidan e, tashkillangan bo'lib bu buyodai xalqimiz e, e, namoyish o'tkazib o'zini noroziligini bildirdi shvetsiyadaki uyg'urlar toldii xitoy alchx oldida namoyish o'tkazib ya'na shu al qarshi bu yerda bo'libmis shvesiyada xitoy konsulxonasidagi xodimlar Çiğdemay bir yerdeki Uygurların namayışına yukarı avazda müzik koyup onların namayışını, sözlerini çekilmek için olan bu sumu Bu yerdeki namayışına halkımızın ki avazı O müzikinin besip etkilecek şekilde e, namayış kılığa nemdi Amerika'daki Uygurlar olsa Amerika Uygur Birleşmesi'nin e, Ve Uygur kişilik ve kuruluşan yetişlikte Aksaray ah aldı da e, Namayış ve akbarat ilan kılış Yığılışı Ötküzgen. Elbette bu suretle bazı ilgisi davlatlarniki shundaq e, qilib yaponiya uyg'ur jamiyatini boshchiligida o'tkazilgan namoyishmi ham uyg'urlar ham yaponlarnan qatnashishi bilan namanau amerikadakisi mau gollandiyadaisi degandek shaklda e, xalqimiz bu kunni o'zi turishlik davlatlarniki konsulxalarni oldida namoyish bilan e, noroziligini bildirib o'tkazdi xo'sh <coughs> amerika palata a'zosi ukrainani qo'llamisa tayvan <'yı>, qo'ldin ketud albatta bui ta urush boshlangandan tartib hozirgacha amerika boshchilikdagi butun g'arib dunyosiniki ukrainaga qandaqa yordam beryotqanlii nur'un programma xabadirmizi bilib turyapsizlar ko'rib turyatsizlar yanaha yela ham davom qilyotudi Bu Amerika Cumhuriyeti Partisi'nden Kemal Şipalat'a azası Lentsi Graham. Amerika Ukrayna'nı kollaştın. Vaz keşken ekvalda. <coughs> geçir onu. Afganistan'dan çekiniş kararıdın. Onun hessi çok hatalı buldu. bildirdi. Ee, bu Graham, Lindsey Graham, Amerika e, CBS kanının ziyaretini kabul edip, rossiyaga qarshi ukrainaga qilinayotgan yordamlarning muhimligini ta'kidladi va amerikaning janubiy chegarasining bexatarligi usd to'xtaldi u terrorlika qarshi urushda ang chong xatolikni min yigirmanchi yili afg'onistonda chekinish bo'lganligini afg'onistondan chekinishni chong xatolik ekanligini bildirib ukrainani qo'llashdan voz kechsak bu afg'onistondan chekinish qarorini o'rasi chong xatolik bo'ldi dedi u ukrainani iqtisodiyotni qo'llashni to'xtatishning tayvan uchun aytganda o'lim jazosi bo'ldanligini ta'kidlab

ve başka nurgun e, işgalçılık hareketlerinin Xitay'ın ki niyetini bilmez de, Bu küçüğü de Şunu Şunun bilen Putin, şunu e, şunun bilen Putin'le tohtat kılıp oldu. Dedi. Yani Ukrayna yansa andın, onunki ki nurgun e, nurğun, e hareketlerini onun başka hareketlerini tohtat kılıp oldu. Çokum Ukrayna yansı gerek bu uğruşta. degan shaklda so'z qilgan u jummuriyatlarni ko'pinchasini ukrainani chegroq xavfsizlik masalasida chegroq xavfsizlik uchun iqtisodiy jihatdan jumuriyatlar partiyasini a'zolariniki ko'pinchisiniki yordam beryotganligi tayvanga buni bildirdi shunaqila ukrainaga ham yordam berayotganligini ham bildirdi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak shvetsiyalik parlament a'zosi qashqaridagi sirlarni oshkordi qadrli ko'rarmanlarimiz xitoymi shu бұян, buyon bolibmi o'ziga bo'lyotgan besim dunyoning har qaysi joylaridan besimni kuchiyishiga ag'ishib o'zini oqlash uchun бақты. xil ko'mak tashkillaboqdi o'ziniki olchu o cündik insallah toyuğan uşaq çuşaq dövlətlərindəki çapar məndəni yığıb əkilib atanmış məxfirlərini ziyadə etdinə onu bunu deyəndə bu yerdə ula arqılıq qollashqəyərişib məyli bədət edədi bolsun özüninki yani, Xitayın gipinə qaldığan insanlarınki dövlətlərin sayını köpəydiş kitirishdi işte. və bu davam qılıyırdı da özünü ağlaş üçün nurgun hətta vətinimizi açqıb näminəziyyarət quldurub yalan təşviqatını qıpbaxtı bu davam qılıyırdı yanadı bu qətim yana şu Qaşqar şəhərinə bağlı Shivsiy parlamentinin üzvəsi Jonas Sigostət Xitaydan Şərq Türkistanda Uyğurlar qaratan baskıçılıq hərəkətini həməcəhətdə körgülüp buluduğunu qanı aşkar eldi. Yəni apaqan çaparmalara qədər deyəndə bu xəbər çıxmazdı, bəlkə də haqqı qətibdi. O bu deyəndə keçlərini xəbərətə görətdimiz qamdır. Yəni Xitayğa aldananların ki bunun tam əks işlər diginə bu parlament əzəsi Jonas Sijast bu nü bildirdi. <coughs> Diplomat Jonas Sijastun ictimai tərat qə hesabında 28-də bir bayaq təilan qılıb Qashqarın vəziyətinin mən təsavvur qılığımdan hayran qalarlıq ekan. Əslində Şərq Türkistanda qədimki köçə, köçürməşi və özgəcə Uyğur mədəniyyəti varı bulub bu mədəniyyət Ötrasiyadakı başqa dövlətlərini əsl Bu özgəcə Uyğur mədəniyyəti İpək yolunun ən avat məzkilində bərpa qılınğan idi. bir necha soat aynib choyxonalarni ziyorat ziyorat bo'ladi ammo xitoy bu kultur madaniyatni buzib yo'qotmoqda degan u yana bayonotida turkiya va islom dunyosini sharq turkistonni ziyorat qilgan vakillar o dunyonin har qaysi joylaridan kelotan u yerda hamma shinoyat normal uyg'urlar uyg'urlarn hushsi degan tashviqoti raddiya berib xitoyni uyg'urlarga ijara qilayotgan bosturish harakati davom qilmoqda shundoq bo'lganligi uchun shundaq bo'lg'anligi sababli ko'chalarda iyg'ir tibdiki qorol bilan qoralan bo'ldi har o'qmish dokmuş to'qmishda hamma yerda ko'z tishish apparatlari bor xitoy nechi million uyg'urni tutibturi tutib turish lsodi ular ocharchilik qiyin qistoqni boshdan kechirmoqda xitoyni maxsiy uyg'ur va uyg'urni madaniyatini yo'qotish degan shaklda bayonot e'lon qilgan bu bayonotda yana o'tara osiydagi turk davlatlarnig uyg'urlarning qiyin ahvola sukut qilishi va g'arbnin uyg'ur qirg'inchiligi to'g'risida yetarli un chiqarmaganligini bayon qilib xitoy iqtisodiy kuchi bilan uyg'urlarni qo'llab uyun chiqargan davlatlarni jazolamoqda amali ko'rib turyatmizku o'rta osiyo davlatlari borgan sari iqtisodiyoti xitoyga beqindig'on bo'lib qolgan bir, bir vaziyatg kiryodi halbuki g'aribdimi ma uyg'ur maslasi uchun chiqirilgan sadoqlar yetarlik bo'lmayyotudi degan shaklda ioa bo'ldirgan u bayonotni oxirida xitoyning irqiy qirg'inchilik hissiyoasini tigalib buncha ko'p sandiki kishini tutqun qilinganiga odamni Ha, kelmaydibungi bir asrda Bu insan ola insanın o tutkun kılınırlığa, Adem'in işini Bir tarafta milyonluğun kişi lagırda, ya ki mecburi emge kesilinmekte, yeni bir tarafta sırt kalan ballar ailesinin mecburi halette tartıvelenip, bu e, sebebi ballar, e, pütülleri kıtaylaştırılış için atılmış mekteplere sulangan bir şekilde, e, her bir ailde bir kıtayda mecburi turğuz iş e, koşmak tutkan şekilde, majburiy tug'mos qilishma sanab tugatgiimasilar va buyda mana shundoq pojaani yasha uy'ur xalqi degan shaklda ishbada bildirgan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak amrika zahar atkazchiliigaheil xitoy shirkatlarini jazoladi albatta bu meslemi, e, biz on maslimo bizdeganda bo'ishimiz mumkin xitoyniki har yili amerikada qonchilg'an m kishilarniki o'lishiga sabab bo'layotgan bir ig'ir bir maslik ka amrika adliya ministrligi fentaiakaclii bilan ayblangan ya'ni bu qam sakkiz xitoy shirkiti va bu shirkatlarnin o'n ichki boshqurguvchisini jazolash tizimnikiga kirgizdi amirika hozir berildi bu xaar amrika xitoydiki o'n nechi shirkat va shaxsni fantanlni qonunsiz elips etish jinoyati bilan ayblagan amerikaa amaldorlari bu harakatni amerika tarixidagi eng ajallik krizisga qarshi kurashning bir qismi deb sibatlagan ya'ni bu ajallik bir krizis Amerika uchun bu deb shu kurashnin bir qismi bu deb shunday sibatlagan bu jazolash tadbirlari xitoy shirkatari va boshqaruvcharximyalik moddalarni tashviq qilish yasash va tarqitish bilan ayblangan xitoy rejimi bo'lsa amerikani jazolash tadbiriga yani shu shaii bilan norozilik bildirib amerikani xitoyni boshqalarni qurboni qilib zaharlik chekimlik qorishtirish hamkorlikqi buzg'unchilik qildi deb yana amerikani oldiga o'tib ayblaamerikad yana xitoy shirkatni o'n ikki bosh ayblab yigirma sakkiz shaxs va shirkatga jazo yurgizganligini e'lon qilgan bu jazo ularning amerikaning pul mi sistemasiga kirishini rad qilish va amerikadagi har qanday kishining ular bilan söhdə so ticarət xədış məsələsi qalanmaydığını, bunun hamısı çəkilindi qaldığını haqqında bir qatar tədbirlərini özü çıxdığını bildirgan. Xoş, yəni bir xəbərimiz kəsək. Hindistan Xitayın təşviqat orgınığı toyuqsuz zərbə verdi. Hindistanda da davamlıq illərdən buyn Hindistan Xitay münasibətinin nəcarlığı, Xitayın beşamlığı, məyli turiston hindiston chegarasidagi masallar bo'lsin nurg'un masilla hindsbilanxi oda <po> yirikchilik bu bu butun dunyoda xitoy o'zinin tashviqotini qildigan bu bu ti chiqib o'tib ketgan news click ya'ni raqamlik axborot suppusi bo'lgan bu news clickni qirqdan ortiq muxbir yozguchi va yordamchi xodimlarni uylarga hindiston e, soqchilari bosturib kirib e, buyerdan uchinchi oktyabr yani bo, e, muşu kança, e, e, bilen, ziddiyet, e, bu bo'lgan ish mushu torbatda xizmat qilgan bir qancha muxbiriniki himalaychegara tirikishidan keyin hindiston bilan xitoy o'tirsidagi ziddiyat kuchayganligini bu sababli soqchilarni harakatida xitoyni tashviqotini qildig'anli bilan ayblangan bu o'rinni tekshirib telefon va xotiri kompyuterlarni qo'lga tushirganligini bildirgan raqamlik axborot sui bo'lgan bu news clicknig bir xodimi ijtimoiy taratqulardagi taratquda o'zini bildirgan bu toraa mna boshqa bir muhbir tehlid saxchilar mening uyim keldi ular meni hozir kompyuterimni va ynilib ketdi degan ba'zi axborot huquqiy tashkilotlari bu bui hujum bosturib kirish bu hujum bosh minister narindi ramodi hukumat davrida hindistonda so'z erkinligi muhitini nocharlashayotganligini ko'rsatib berganligini bildirgan bo'siu ammo hindiston amaldorlari bu to'r bakatning xitoy bilan bo'lgan aloqasini tekshiryotganligini aytgan ismində aşkarlaşan hallığımğa bir Hindistan əməldarı söz qılıb, yəni pul məməl vaxt kəsildiklığından sözdə, məzkur məxfirlərdən Xitayın yalan təşviqatını tariq qətish təş üçün haqq qılğanlıq haqqında şikayət barlığını, dəlil isbatlarının bixətərdəki qapodətlikl iş və məslinin tüptün hal qılış üçün qolğu düşürülən üskünlərdə saqlanğan xatirələrinin intayn mühimli qanını bildirgan. Biz bunun bilan hal qılmayıb.

bu shu xitoy oag'an omani ichida avstraliyanikimi shu avstraliya radio sheriki abcniki muxbirlarim bor <laughs> ekana buyerda shu ko'z bo'yash uchun oaan boshqa davlatlar <laughs> muxbirlariga o'xshashlara bu yerda ammo xitoydan kutgani aksicha bu yerdagi muxbirlar <laughs> sharq turkistonda xitoyning ijro qilayotgan <laughs> bu jinoyatlarni izchil shaklda davomlashayotganligini e'lon qildi qildiar avstraliya radio sheriki bu vaqtda da e'lon qilib qisman xitoyga beqinib qolgan media orinlar va tashkilotlarning navbatda shinjongning vaziyati normallash qadam qo'ydik shinjondagi zo'r taraqqiyotlarni ko'rdik degandak tashviqotlarning yolg'on ekanligini oshkorlagan bu avstraliya radio sherikni muhbirini oshkorlisicha xitoy ularni qashqaridagi uyg'ur yaslisini ziyorat qildirgan bo'lib o yerde okuyuşlar da şiir deklamasiye kılgan dedi. Andın oyun. Oyun meydanda anı anı müzik bilen uslu oynağa uslu oynağanda hem de. Hıhtay teşkilgen bu sayahat bir hafta de devamlaşkan bulup dünyanın herkais kaylarından kelgen 20 yıkın jurnalist katınaşkanlığı kılgan yani. Özleri baştın köşürgen nasıl sözler atıdı ama ya da. Ama Hıhtay rejime muhbirlerinin aldığını tayarlanan oğrullardan başka yerlerden körüp kanmaslığı için bunun aldığını eleşiş için Ziyaret, vakit intayin, zik vaqgazionlasturan dedi hech qandoq bir boshqa bir fursat qo'ymasli uchun muxbirlarnin yarli kishilar bilan bevosita paronglashishiga vaqt bermigan dla xityni shinjong xalqi erkin holda diniy faoliyatlarini o'tkazib ozodi muhitda yashaydi degan sapsatisiga tnd dalil bilan javob bergan Kaşkar'da namazga ezan okuş çekilindi. Uzun sakal koyan ellerini ve hicablanan kız ayarlarını görüş mümkün emez. Kaşkar'da Kur'an-ı Kerim'in bir mu ademle tapalım noktaylandı. Hatta bu yerde min yıllarda bir yerde, Müslüman bir halık, 600 yıllık hetkâh camiası var. muşunda bir Müslüman diyarı da bu Müslümanların Kur'an'ın satıdığı bir mu adamını kömülük bir evdükkanı mı kömülük Sorusu mu hakla bilmeydi demak necha yuz yillik islom tarixiga ega bir rayonda qur'oni karim topqil bo'lmaslik normal ahvolmi dedi de. bu normal ahvolmi san bu yerda yuqorida xitoy o'zan buyerda shingyan xalqi originali diniy paaarni o'tkazib azodi muhitda yashaydi deb buni tashvqiss bu mumkinmi buyani bu normal bir ahvolmi bu anda? bir qur'on saddig top aslida bashman musulmon namoz o'qiydigan olti yuz yillik tarixiga hetgan masjidda namoz o'qiydigan odamni ko'rguli bo'lmaydi yani. ekan jamoasi asosan sayohat o'rni bo'lib qolibdi sayat yetakchimiz dastlab bizni namoz vaqtida kirishimizni edi dastlabda keyin biz u yoqda kiraideb turib olgandan kein kirishimizni kirishimizni ruxsat qildi yo'l qo'ydi ki, biz aytgan masjidni ziyorat qilgan kuni aron o'nnachi kishi namoz o'qi keldi shu kirgan o'nnachi kishimi biz ilgarki lager shailarimizni so'zlarida də da hatto pul berib turib ma'lum bir ziyoratchi kammak yo vaqtida shu har vaqt namozga pul urib turib aminyatgi kirishdimi qo'l qaydigan qilibia xalqni yoki o'zining puoch kiyingan yallonilarn g'olchilakirib u yoga a tuib namoz o'qigan qiyofatga kirizoangap yoki bo'lmasa ashu muxbir degandek odan o'n necha kishi namoz o'qikandi ularnin ko'pinchasi yashanala bo'lib ularning hech qaysisi ellik yoshdan tuan emasdi degan shaklda bu ispoatni bildirganedi Mughbir yana Xitay rejimi sayahatçilərin aldığa hetkən məscidin imamı Məhəmməd Cüməni çıxırıb qoyğan bulub məğbirin aytdığı. Hər daim kim başı başını o Məhəmməd Cümə dediyən ilgirki Cümə qarqununki oğlu çıxıb bu yadı şu Xitay onunla illərdir buyan yadlat qızvatkan. Şu Xitayın səpsətisini xuddi şatutdak təkrarlayıb durdu. Videosu bat onun ki əslində e, yalan təşviqatlarını təkrarlayıb soz də paganat Məmməd cümə. Xitay rejimi Şərq Türkistanda mana Xitayın gibini qılib, Xitayın məşə yalan təşviqatın sözlə verib, çiroyunu bir qılıb kitiklən bu məxluqdan kəlib. Öyləp qaydı. Biçarının halığı içinişə gəkmədi. Bu dərəcədə insan bu əhvalığa heç kim nə düşülməsın, Rəbbim. Xitay rejimi Şərq Türkistandakı irqi qırğınlıq cinayətinin şuruş üçün yığın qıllardan biri xalqaralıq səyahət öməkdəni qurt diginəndə E, teklif kılıp aldın teyirlenen yalgan sekne ve e, muşunda belgilenen məlum rayullani yerlerini ziyaret kılıp özünü aklaşka cinayetlerini yürüşürüşkü bütün küçürden tırışıp kilo Lakin bunun hiç kandak ünüm bemeydi galaka hem en nüfuzluk akbaratla tarafından oturuğu kuyulup turu atıdı. Kürleşmek ne devam kılıp atıdan bir

o'z vaqtida mish mish paro'lar bo'lgand budan keyin buni shu istixbarot tarafidan egallangan xabarga asosan berildi nufuzliq axborotlar ah, berildi bu xabar e, mshu o'lkasi dengiz tabaliida langar va zanjir deb atalgan suv ostidagi to'sqiga o'zi qurgan ya'ni Amerika va uning ishti suv osti paroxodlar uchun qurilgan ya'ni xitoy qurgan bir tuzoq to'zoq bu bu tuzoqqa o'zi tushib qilib 6 soat suv yuziga bu chiqaolmaganlir batarya sıxarab, oksigen sistemi işlemi geldik üçün para qatın kapitani, şu yon qatarlıq, 22 ofisir, 7 nöper uquğucu ofisir, 9 yardımcı ofisir və 17 matros. Bulub, cəmi 55 kişilik para qatı xadımdan oksigen yetişmək ölgəldi ki, bildirildi, ilgir sürüldü. Künlük ee, poşti gezdiğiniz yardımını kopuluklanan bir Angeliya suvası paraxotu askeri vaka yüzbərgəndə Xtayının xalqaradın qutqizish yordami talab qilishni haliim ham bo'lishi mumkinchiliki borligini o'ttirib qo'ydi xitoy bu voqeanijazima angliya xon jamoati dengiz armiyasi bu haqda gazetalarga bayonot berishni rad qildi voqea yuz berganda xitoydiki ijtimoiy toratqilarda ya'ni yigirma birinchi avgustda bu gap xitoydi ijtimoiy toratirdshuna bir ishol degan vaqtlarda ijtimoiy toratqularda Iı, bir suv osti yadro paroxodni serqteg'ozi atrofida yoki tayvan bo'g'izida bir hadisga uchhirganlik haqida shundoq mish mish paronlar tarqalgan edi o'z vaqtida bu angliyani istig'borai tarafidan shundaq nufuzluq axborotlarda cho'ki allik besh xodimni hammasi o'lganligi haqida o'lganlig ilgir surilgan bu xo'sh doklat xitoy to'r erkinligini cheklashda dunyo bo'yicha aldın ko orunda turganiyim. Tok kuz yıl uda xtay, yani naçarlıkta, beşemlikte, öz halkını monopol kılışta, hiçbir zaman kainidin sana En naçarlıkta birinci oluşta, yani tok kuz yıl uda bu birincilik yani naçarlıkta birincilik ne koldun ben miyim Hem mesahadı mı Bu Erkinlik Sarı'yı ilan kılgan dökülen. yndoklat e'lon qilib 4. oktabr e'lon qildi bu doklatni bu yili yer shari bo'yicha tekshirilgan to'rt aerkinlik doklatini e'lon qilib doklata ko'rsatilishicha yer shari to'rt arkinligi uda o'n uch yil nacharlashgan bo'lib xitoydaki to'rt arkinligi uda to'qqiz yil dunyo bo'yicha eng nachar o'ringa tushib qolan buldirilgan arkinlik sari e'lon qilgan doklati dunyo bo'yicha 70 davlatniki to'r muhiti va erkinlik darajasi tekshirilib

eng aqlli insonniki xalqingniki insonning eng aqlli arkinligini bu darajada bu'g'idigan bir maxluq o'zlam mii o'ziham sizni qanday maxluq ekanligini, Xitoyningki qanday maxluq ekanligini qanday bir diktator rejimi ekanligini bunidan ortiq ifodalab isbotlabmiz kerakam 9 yil uda hech qo'ldinmamay nacharlikni birinchi tutib turgan gap biroq tayvan osiyo tinchi okean rayonda internet erkinligi arkinlikdarisida birinchi o'rinda turgan erkinlik jaatda yetmish sakkiz nomer bilan yaponiyada bir nomer yuqori bo'lib baholangan tayvan xo'sh doklatda ko'rsatilishicha xitoynin rasmiy to'r boshqaruvchilar va tekshirguvchilar xitoy iqtisodidan chekinishi shishu jiqatam o'zini tahidga chiqirishi bu qilmishlarni tanqid qilingan yozmalaro o'chirib o'tilganlii har qandoq shaklda bu besin besimni xitoyda davomdokayaa xitoy rejimini kun sira iyg'ir bostirishiga qaramay xalqning qaysarlikni namoyon qilganligi bildirilgan arkilik saro 2022 ikki 11. yigirma ikkinchi yili o'n birinchi oyda xitoydan atalmish yuqumni oldini olish va kontrol qilish tadbirnurg'un echinishli ko'rinishlarni biz sizlarga un xitoyni o'zinin xitoy o'lkalarda bo'ldi ammo bizning vatanda sharq turkistondair poj shu bechora xalqimizni o'ldirda qon qonchilik shaklda nurg'uldirni echinishli o'lganligi u videolar u sinlarni ko'rib o'tgan dunyoda u qadar vakshi bir bosturish bunday bir tadbir Bu xalqni tub yuldizini xuddi shu kasalbah qirib tman degan shaklda davomlashgan bir fojiani o'z vaqtida yashagadi xalqimiz bu yerda e, mas

ammo bu xitoy shuni majbur bo'lib qolganligi nima uchun majbur bo'lib qoldi xitoy ya'ni bir yarim milliardga yaqin xitoy nupusi ta to m shu yuqum tadbirida boshlanib xitoyni xilma xil -hıl, farliq o'lkalarda shaharlarda bu siyosat yurgizilgan vaqtida ushoq tushak zavodlarniki maoshimni bu degandim boshqa ushoq tushak zavodlardiki ishchilarniki norozilikidim boshqa xitoyni tabiriai xitoyga bir xitoyni o'ziniki bu siyosatini yondiralugda chekindiraligidek bir qo'lga chqadk bir ishni qilib bormadi xitoy xalqi ammo urumchida shuncha vala ishhol ostida shuncha vala besim shuncha vala dahshatlik bosturish olasi o'lsimchashunda bostirishni boshdan kechirayotgan xalq bu urumchiniki 24 noyabrdagi bu poji o't pojiasidan keyin uyg'ur xalqi butunlay nim bo'si bo'lsin deb o'zini qattiq noroziligini bildirdi va urumchidagi xitoylarni uyg'otyotdi bu chaqiriq bu yerdagi xalqimizni chaqiriqi xalqimiznin noroziligi ulimchida xitoylar bu xitoy rejimi o'zini xitoyla nima bostiri lma uni kontrol qilib qilibmay butun xitoylar xitoylarga qarshi chiqib ketdi urimchidai butkul xitoyni o'lkalariga yaidi hammasi qarshi chiqib shuning bilan bu siytni bu ahmoqoni siyosatni hech qandaq na ilm na aqlia uyg'un bo'lmagan bu bostirish siyosatdan voz kechishga majbur bo'ldi yana sh kuatichlar buyerda bu arkilik sariy e'lon qilgan bu nuqtada yana xitoyniki bu vakshi siyosatniki bosturish atalmish yuqumni kontrol qilish namida buni xitoyni dajitqan xitayni kayniga yong'izgan bu siyositdin voz kechishga majbur qilganlarii ham buni o't piltisini birinchi e, o't yoqqanlarniki yanada uyg'urlar bo'lganliini e, bildirishdi de, k demak bu shaklda qadrli ko'rinmadimiz bu haada qabrimizni shayerda oxirlas turayli xitoyninki e, o'zini e, oqlash uchun tirishchanlikqa yuqoridai xabarimiz bagandek butun kuchi bilan o'zni beshamligini jinoyatini yushirish uchun harakat qilayottadi ammo bir tarafni birini bossa yuzi echilibdi degandek yani xitoy u yerni bossa bu yeri bu yerni bosa u yeri echilyoadi va bu albatta shundoq bo'ldi kurashmi shunday davom qildigan gap xitoymi futun kuchi bilan tipirlaydi bizlarni ham butun kuchimiz bilan teris ko'zimiz qalbi oxiri bizlarga mansub inshoolloh alloh umrbasi aydiki habrimizda ko'nl qabrimizda hatto oxirida أبتدي <applause> خبر مزكر لك يا أمن باقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.